kelganingizda ham xuddi shunday hansirash paydo bo'lyaptimi? Bu oddiy narsa emas. Buni charchoq qo'yadi. Bu yurak yetishmovchiligi va qon aylanish yetishmovchiligining asosiy belgilaridan biri. Nafas siqishning asosiy sabablari. Bu yurak mushagining holsizligi, uning qisqaruvchalik funksiyasining pasayib ketishi, turli xil aritmiya, shu jumladan qon bosimi nazoratsizligi. Bularning hammasi hansirashga belgilari keltirib chiqaradi. Ayniqsa kechasi uyg'onib ketib, havo yetishmasligi va hansirab uyg'onishingiz bu kuchli xavfli simptomlardan biridir. Xo'p, charchoqlik hansirash bilan yurakning muammosini qanchasini farqi bor. Charchaganimizdan keyin hansirashimiz dam olganimizdan keyin o'tib ketadi. Yurakning muammosi esa aslo u har bitta harakatimizda, yurishimizda hansirashni kuchaytirib, og'riqlarning faoliyatini, og'riqning kuchini kuchaytiradi. O'zingizni aslo aldamang. Bu vaqtincha og'riq yoki oddiy shamollash deb o'ylashingiz juda xato qilasiz. Albatta, klinikamizga murojaat qilib, mutaxassis ko'rigidan, ya'ni kardiolog ko'rigidan o'tib, albatta maxsus tekshiruvlardan o'tishingiz kerak bo'ladi. Biz sizga rentgen, EKG, EHKG yoki ba'zi qon analizlarini tavsiya qilib, o'zingizga kerakli bo'lgan davomni buyuramiz. Oddiy yurib kelganingizda ham xuddi shunday hansirash paydo bo'lyaptimi? Bu oddiy narsa emas. Buni charchoq qo'yadi. Bu yurak yetishmovchiligi va qon aylanish yetishmovchiligining asosiy belgilaridan biri. Nafas siqishning asosiy sabablari. Bu yurak mushagining holsizligi, uning qisqaruvchalik funksiyasining pasayib ketishi, turli xil aritmiya, shu jumladan qon bosimi nazoratsizligi. Bularning hammasi hansirashga belgilari keltirib chiqaradi. Ayniqsa kechasi uyg'onib ketib, havo yetishmasligi va hansirab uyg'onishingiz bu kuchli xavfli simptomlardan biridir. Xo'p, charchoqlik hansirash bilan yurakning muammosini qanchasini farqi bor. Charchaganimizdan keyin hansirashimiz dam olganimizdan keyin o'tib ketadi. Yurakning muammosi esa aslo u har bitta harakatimizda, yurishimizda hansirashni kuchaytirib, og'riqlarning faoliyatini, og'riqning kuchini kuchaytiradi. O'zingizni aslo aldamang. Bu vaqtincha og'riq yoki oddiy shamollash deb o'ylashingiz juda xato qilasiz. Albatta, klinikamizga murojaat qilib, mutaxassis ko'rigidan, ya'ni kardiolog ko'rigidan o'tib, albatta maxsus tekshiruvlardan o'tishingiz kerak bo'ladi. Biz sizga rentgen, EKG, EHKG yoki ba'zi qon analizlarini tavsiya qilib, o'zingizga kerakli bo'lgan davomni buyuramiz.